Yaqindami yoki uzoq, buni umuman farqi yo'q. Uztelekomga ulan tezroq, internet va IP telefon birga qulayroq. Yangi O'zbekiston uchun yangi tarif reja. Tez internet bilan ko'proq pul indeja. Biz bilan bo'ladigan yuqori natija. Tezroq qulan va tezlikka bo'liga. Uztelekomdan yangi tariflar. Tezkor internet kerakmi? Yangiga ulaning va uni his eting. Oyjon qani?